İçki işlər orgülləri kinologiya bölümlərinin maddi texniki bazasını müstahkəmləş və xadımlarını maddi rəqbətləndiriş, şünindək əhaliyə pulli xizmətlər görsətçini hukuki tərtibə salış həmdə sahəyə dair qanunçilik hüccətlərini öz ərə muvafiqləşdiriş məqsədədə 2023-cü il 31-ci avqust günü Vazirlər Məhkəməsinin İçki işlər orgülərinin kinologiya xizmətləri fəaliyyətini tubdan təkamülləşdiriş çora-tədbirləri doğrusu 2019-cu il 9-cu sentyabrdagi 750-ci son qarar qarorga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi 432-chi son qarori qabul qilindi. Unga ko'ra ichki ishlar organlarining kinologiya bo'limlarida jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli itlarni umumiy bo'sunuvchanlik va himoya qorovul ko'ngillariga tayyorlash bo'yicha pulli xizmatlar ko'rsatish tizimi yo'lga qo'yildi. Endilikda siz ushbu xizmat orqali o'zingizga tegishli bo'lgan itlarni bo'sunuvchanlik va himoya qorovul ko'ngillariga tayyorlash uchun ichki ishlar organlarining kinologiya xizmatiga murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, qarorga ko'ra ichki ishlar organlari nasrchilik pitomligida yetishtirilgan va ichki ishlar organlarining ehtiyojidan ortiq bo'lgan hamda xizmatga yaroqsiz deb topilgan itlarni sotish huquqi berildi. Bu bilan esa siz malakali mutaxassislar tomonidan tayyorlangan, ko'plab jinoyatlarni ochishda ishtirok etgan himoya qorovul ko'nikmalariga ega bo'lgan itlarni sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz.